Abdulla Avloniy o'zbek jadid taraqqiyparvarlarining orasida eng serqirralaridan biri deb aytishimiz mumkin. U kishining 4000 misradan ortiqroq she'rlari bor. Shoir sifatida bilamiz, publitsist sifatida juda ko'p maqolalari bor. U kishi o'zbek dramaturgiyasining bir boshlovchilaridan, otalaridan deb aytishimiz mumkin. O'zbek milliy teatr san'atida bir ulkan o'rni bor. Bir tilshunos, professor olim sifatida ham aytishimiz mumkin. Bir diplomat, davlat arbobi sifatida ham aytishimiz mumkin. Umuman olganda Abdulla Avloniy 1878-yil Toshkentning Merganchi mahallasida dunyoga kelgan. O'zini xotirlashicha 12 yoshimda o'qchidagi madrasada o'qishni boshladim deydi. 13 yoshimdan boshlab yoz oylarida mehnat qilib, o'sha suvoqchilik, bir mardikorchilik qilib pul yig'ib, qishla oylarida madrasa mudarrislaridan ilm o'rgandim deydi. Uni 1895-yildan boshlab Turkiston viloyati gazetasida, keyin jadid tatar matbuotida, Ozarbayjon matbuotida o'zining she'rlari bilan, felitonlari bilan ko'zga ko'rina boshlagan. Keyinchalik esa 1904-yildan boshlab u kishini bir muallim, jadid muallim sifatida bilamiz. U kishining Miroboddagi o'sha birinchi ibtidoiy jadid maktabini egasi sifatida 1912-yilda Rushdiy maktab, o'shanda Munavvar qori bir ikkinchi bosqich, ya'ni o'rta maktabga o'xshagan 2 yillik Rushdiy maktabda boshlagandi. Bu kishi Degrezda o'zini maktabini ochgan katta bir muallim sifatida. Avloniyni aytishadiki, handasa, geometriya, fizika, kimyo kabi fanlarni joriy qilish. Ayni paytda u kishi matbuot xodimi. 1907-yildagi Shuhrat gazetasi, 17-yildagi u kishini muharrirligidagi Turon gazetasi o'zbek milliy matbuotida bir o'rniga ega bo'lgan nashrlar hisoblanadi. Qolaversa Avloniy, Surayyo, Ab, o'sha Chegiboy, bir qancha Shuhrat, u kishini taxalluslari har xil imzolar bilan son-sanoqsiz maqolalariga ega. Maktab shirkatini ochib, nashrchilik ishlari bilan shug'ullandi. 17-yilda esa o'sha eng faollik davrida Turkiston muxtoriyatini qo'llab-quvvatlab, bir siyosiy partiyani vujudga kelishga, Turkistonga bir istiqlol, hurriyat olib berishga jon jahdi bilan kurashdi. Turkiston muxtoriyati qonga botirilgandan so'ng esa Ishtirokiyun gazetasining ham muharriri sifatida, ham bir ta'sischilaridan biri sifatida faoliyat olib bordi. 19-20-yillarda u kishi bir guruhni ichida Afg'onistonga boradi va Afg'onistonda 21-yilgacha Hirot shahrida bir sho'rolarning konsuli lavozimida ishlagan ekan. Qizig'i o'ziga xos jihatlar bor, ba'zi narsalarni o'zi aytadi. Istihola qildim yozishga, har narsani yozib bo'lmas deb fikr bildiradi. Sababi u tinimsiz tahqirlangan, tinimsiz o'sha hech bir na havasga borgandayoq aytadiki, demak odamlar, qizil askarlarimiz odamlarning bog'lariga kirib olmalarini yedi. Yosh bolalar, ayollar bor yo'g'imiz shu, biz ochdan o'lamiz degan paytda mushtlari bilan urib ularni tahqirladi deydi. Sho'rolar o'zlari demak oshab turkistonliklar musulmonlarga yalatayotganligi uchun ahvol shudir deydi. Ya'ni xalqning hattoki hech bir musulmonlarning bir yalang'och deydi, ayollari avratlarini yopmagan deydi. Bu ahvollardan ya'ni bir haqiqiy taraqqiyparvarni ko'rasiz, musulmon taraqqiyparvarni ko'rasiz. Ya'ni u ayollarni bu darajada nimalashishiga o'zini qarshiligini bildiradi. Ayni paytda esa Afg'onistonda ga borganda, afg'on ayollari bilan solishtirayotganda bu yerda ulamosi ham, ayollari ham xuddi erkaklardek shlyapa kiyadilar, to'r tashlab qo'yganlar, kalta kiyim kiyadilarki, xalqning hech biri bundan bir qarshilik ko'rsatmas deydi. Ya'ni demak, Toshkentda, Turkistonda o'sha paytda bu o'sha kiyimlarga nisbatan juda katta xalqda bir e'tiroz bo'lgan bo'lsa kerakki, Afg'onistonda hatto yosh bolalari ham qo'llarini chest berurlar deb hayratlanadi. Va har bir bino haqida, bog' haqida gapirayotgan paytda Avropacha usuldadir, boshdan oyoq fontanlar bordir. Ya'ni qurilishlardan nihoyatda hayratga tushadi. Bo'lmasa poytaxtda bo'lgan o'sha Turkiston general gubernatorligini Toshkentda demak dan ko'ra Afg'onistonda yuksakroq Avropa madaniyatini u farqlaydi. Ya'ni bu juda qiziq o'sha zamon uchun. Eng qizig'i qayerda borsa
qurolları soni nechta, askarning soni nechta, qaysi davlatda chiqqan, qaysi yillar chiqqan qurollar bilan qurollangan. Demak, nechi tosh orasi, qayerda nima avgust oyidan boshlab har bir kuni har bir o'tgan nuqta, ya'ni buni bir harbiy maqsaddan bo'lgan bo'lishi kerakda. Ya'ni ham Afg'oniston bilan kelishuv ketyapti, o'zi bilan Afg'on podshohining mulozimlarini 3 nafar mulozimini olib ketyapti. Avloniyning o'ziga xos tomoni balki qanaqadir geografiya uchun, qanaqadir bir narsani anglash uchundir. Har bir toshning orasidagi aholining turmushi yoki bo'lmasa hazoralarning Abdurahmon tomonidan katta qirg'inga uchrashi, bir qishloq xalqi haqida gapirayotgan paytda mollar muraydi, buzoqlar yugurib yuribdi, asosan ayollar va yosh bolalardir. Aytishlaricha erkaklar urushda ekan. Yoki bo'lmasa bizning oldimizga bir parad tashkil qildi. U yerda kelgan vakil inglizlar bilan demak urushda muvaffaq bo'lganligini, balujlar afg'onlarga tomon o'tganligini, ya'ni Afg'onistonning davlat bo'lib qolish qolmaslik masalasi ketayotgandi. Omonulloh xonni aftidan demak bular bilan kelishishga majbur bo'lgan yana bir muammosi bor edi. O'zi davlat sifatida saqlab qola oladimi? Chunki inglizlar bilan ham urush ketayotgandi u yerda va shu uchun balki bolsheviklar bilan Turkistonni nima savdo qilgan bo'lishi mumkin, lekin Avloniyning o'sha xotirasidagi Afg'oniston bugun bizga kechagi bundan 100 yil oldingi Afg'oniston haqida tasavvur beradi. Bu butun dunyoning bugungi Afg'oniston haqidagi fikrini to'liq o'zgartirib yuboradi. Ya'ni maktablarning Avropacha jihozlanganligi bir Fransiyadan olib kelingan to'liq uskuna bilan ta'minlangan shifoxonaning Usmonli bir turk professori va uning demak o'sha universitetlar Afg'onistondagi va bu maktablarning Yevropacha jihozlanganligi, ta'limning tartibli ekanligi, ya'ni to'liq namuna qilib ko'rsatadi. Vaholanki bugun demak yo'q deb yuborasiz-da Afg'oniston haqidagi. Bu narsa bir tarixiy bir ma'lum bir davr uchun haqiqat bo'lib qoldi. Yoki bo'lmasa uchrashuvlar, hashamatlar, davlatchilikning mavjudligi. Bu narsalar Avloniy balki o'sha paytda havas qilib yozgandir. U turkmanlar haqida yoki o'sha hazoralarning o'sha qirg'inga uchragan holat haqida yozar ekan, bir necha marta Turon, turkiy dunyo o'sha mozorlarni tekshirar ekan, hattoki Hirotga deydi Saljuqli sulton asos shahar qurgan ekan deydi. Ya'ni qurilgan o'sha imoratlar qurilgan o'sha Husayn Temuriylar haqida to'xtalib o'tadi. Husayn Bayqaroning gullagan davridagi Afg'onistondan qolib ketgan nimalarga. Bu yerda albatta da'vo ham bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa o'sha muzaffar tarixga nisbatan bir hayrat, bir sog'inish ham bo'lishi mumkin. Lekin o'zining ahvolini ham tez-tez eslatib ketadi. Bir bahona qildida meni qattiq urushdi deydi. Ya'ni bir o'zining o'sha mustar holatini ham aytadi. O'zining holati Turkistonning holati bilan qiyoslanadi bu yerda. Yoki bo'lmasa Farg'onadan borgan, bulardan keyin Farg'onadan borgan 3 kishini kutib olish aytadiki, balki deydi, o'sha paytda Farg'onada Muhammad Aminbeklar ot ustida edi, Sher Muhammadbeklar ot ustida edi. Lekin qizig'i o'sha qurol Afg'oniston haqida aytar ekan, yana ignadan tortib tofgacha yaratadi deydi. Har bir zavodlari, fabrikalari haqida gapiradi. Bu zavodlar, bu tofanglar beradigan agar ustalar Turkistonda bo'lsa edi o'sha paytda istiqlol uchun kurashgan odamlarga bu yordamni Afg'oniston bera olganda edi. Demak, Turkistonning o'sha orzulari sarobga aylanmasdi. Mana shu narsalarning bu albatta juda nima bilan yozilgan, lekin hamma narsani, hamma isyonni ham o'sha eng katta istirobni ham bu kichkinagina bir nimada xotirada biz ko'ramiz. Shu jihatlari bilan ham bir tarixiy ahamiyati bor. Sovetlarni bu yerda yondagi o'rtoqlariga qarang, o'zi bilan olib ketgan bu kishiga hamroh mustashriq Brofkin dedi. Ya'ni o'sha sharqshunos ayni paytda Amudaryodan o'tishi bilan generalga aylandi dedi. Yoki bo'lmasa bir Rayana Petrovna degan bir qiz bor u yerda. Yoki bo'lmasa Turkistonning harbiy komissari bo'lgan, ya'ni juda katta lavozim Ivanov boryapti. Bundan tashqari siyosiy GPUning rahbari boryapti. Bularning ichida Avloniy bor yo'g'i yo tarjimon yoki bir kuzatuvchi yoki bir o'sha joydagi muloqot uchun kerak edi. Haqiqiy voqealarda u nima bilan ham, tarzi bilan ham yoki bo'lmasa Hirotning hokimi bilan ham
Amanullah xan bilan ham uchrashuvlarga alohida Brovkinning o'zi borganligini aytadi va umumiy bir yig'ilishlarda musulmonlar ham kelsin degan gaplar bo'ldi deydi. Demak, eng bir yerda diqqat qiladigan nuqta afg'on hay'ati deydi bizdan Kushkani Termizni uchta shaharni so'radi deydi. Bu biz ya'ni demak bu yerda bir yashirin uchrashuv bo'lgan. Bu yerda hali Buxoro amirligi mavjud. Kelayotganda Hirotga avloniyni qo'yyapti. Maymanaga, Mozori Sharifga konsullar qo'yyapti. Demak bu yerda Buxoro amirligi va Xiva xonligining taqdirini bolsheviklar hal qilyapti. Kogonda bo'lgan uchrashuv, o'rtada Amudaryodan o'tayotganda o'sha turkmanlar bilan paroxoddagi hujumlar, bu voqealarning hammasi o'sha Avloniyning bizga aytmoqchi bo'lgan bitta siri bor. Bu yerda demak biz o'sha Buxoro amirligi yoki bo'lmasa boshqa voqealarni keyinchalik bolsheviklarning nazari bilan tushuntiramiz. Aslida esa Turkistonning ustidan savdo bo'layotganligini, hattoki o'sha o'ziga rahbarlik qilgan Brovkin bu kishi bor yo'g'i kasal bo'lib turib bir kasalxonaga borib kelganda sen borib amir bilan Omonulloh xon bilan uchrashdingmi deb menga tahdid qildi, tahdidona gapirdi deydi. Keyin o'sha dorilarimni ko'rsatganimdan keyin hazil qiluvdim dedi deydi. Ya'ni bu odam bir ko'pchilik ba'zida aytishadiki, bu josus bo'lgan, sovetlarni ishonchiga kirgan bir kommunist edi, u jadid bo'lgani bilan yo'q, u yerda bu odam qanchalik ilojsizligini har bir nuqtada tushuntirib ketadi. Har bir uchrashuvda va o'sha Bobur bog'i, Boburning qabri haqida gapirayotganda yoki bo'lmasa Turon deb atalar ekan, Parvena deb atalar ekan, bu Farg'onalik bir kishi asoslagan ekan. Eng qizig'i, turkmanlar, hazaralar haqida gapiradi-yu, o'zbeklar haqida gapirmaydi. Ya'niki, Afg'onistonda o'sha yurgan yo'llaridagi haqiqiy egalari bo'lgan o'zbeklar bilan buni uchrashtirmagan ham. Bunda o'sha intilish bo'lgan. Demak, bu odamning u yerdagi ishtiroki, yana bir Hisom Jaloliy degan kimsa bor, yana musulmon askarlar deyotgan odamlar bor. Bularning nomiga hammasi, ya'ni bu umumiy kartina keyin Suritsaning oxirida, ya'ni 15-iyuldan boshlangan safar 17-noyabr bilan tugaydi. Suritsani bor. Suritsa nimalarni hal qildi? Buxoro amirining taqdirini qanday bular hal qilishdi? Nega Ivanov bilan amir qilich almashdi? Bu joylarda yoki bo'lmasa o'sha Sofizoda kelayotgan hay'atda, generalga hay'atda, ya'ni bu yerda bir sirlar bor. Mana shu voqeliklarni ko'zi bilan ko'rgan Avloniy, demak, bo'layotgan hodisalarga hech qachon sho'ralarni oqlamagan holatda o'zlarini tutayotgan bir axloqsiz kimsalarni, demak, Turkistonni ustidan hokimligini o'rnatayotganligi haqidagi bir bu pasport, bu bir tarixiy hujjat bu. Ya'ni bu to'g'ri keyinchalik garchi Avloniyni 34-yilda avgustda o'zini ajali bilan vafot etgan bo'lsa, u kishini Botkin qabristoniga, kommunistchasiga ko'mdilar. Uzoq yillar u odam o'sha kommunist sifatida yashadi. Vaholanki, demak, biz bu hukmlarni yoki bo'lmasa uni haqiqiy kommunist ekan emasligini bitta shu Afg'on safar kundaligining o'zida o'zini isbotlab ketgan. Keyinchalik shundan qaytib kelgandan keyin haqiqiy ma'noda siyosatga aralashgani yo'q. Chunki ular haqning haqiqiy aftini ko'rdi. Hech narsa emasligini insonning yoki bo'lmasa o'sha butun bir xalqning, bir butun bir dinning hech qanday huquqi yo'qligini. Shuning uchun balki Abdulla Qodiriy ham bir nima bo'ldi-yu, yondi-yu, xuddi kasovga o'xshab kuyib deydi. Ya'ni o'sha endi undan sababi uning kuyugi ichida edi. Shu ma'noda bizi tariximizdagi avlon yangi davri asosan adabiyot bilan bog'liq bo'lgan bo'lsa, bosh qismida esa millatni uyg'otish, millatni taraqqiyotga yetaklashda bir qahramon inson sifatida qin asari Turkiy Guliston yoxud axloq hozir o'quvchilarimizni qo'lida bo'ladigan bo'lsa, keyingi asarlarda ham ma'lum bir u kishining so'zi mujassamlashgan.